Hammaga salom do'stlar, sizlar bilan men va bugun videoda biz Granny o'yinini o'ynab ko'ramiz va bugungi videoda agar men Granny o'yinidan o'tolmasam, men ajoyib bitta жесткий наказание qilishimga to'g'ri keladi. Bu video boshlashdan avval like bosib, obuna bo'lishni unutmanglar. Unda kanal, let's go, Granny deb o'ynashni boshlab olamiz. Xo'sh, endi biz Grannyning qasriga kirib olishimiz kerak bo'ladi va biz kirishni ham boshlab oldik. Kirib bo'lganimizdan keyin qamoqxonada paydo bo'lishimiz kerak Granny xolani. Ana, birinchi kun boshlandi. Biz faqat bir kun o'ynaymiz. Ana shu bir kunda ham o'ynasak, bo'ldi. Ana, qamoqxonada uyg'ondik. Qamoqxona hayoti juda yoqdi menga deymi. Xullas, отвертка ni olamiz, eshiklarni ochib olamiz qani. Xo'sh, eshikni ochib olish kerak. Ochib olamiz. Granny xola kelib qolmasa bo'ldi ochayotgan paytim. Xolani betiga qarab qusib yuborgim keladi. Negri xolada. Va ha ha ha. Endi kirib olamiz qasrimizga. Xo'sh, endi qarab ko'raylik, Granny xola kelmayotgan bo'lsa bo'ldi. Eshiklarni ochib qaraylik. Granny xola kelib bo'lsa qayerga qochaman men yana? Bilmay qolmay. Tashqarida birinchi resurslar qidiramiz. Ya'ni men metrodan qochish mumkin va ko'prikdan ham qochish mumkin. Men nimadan topsam, mana shundan qochib ketaman. Eng avvalo bu yerlarda ko'rib chiqamiz. Nimalar bor va nimalar yo'qligini qarab chiqishimizga to'g'ri keladi. Granny xola yo'qmi? Eshikni ochib olaylik qani. Ko'rinmayapti. Xo'sh, bu yoqni qaraymiz endi. Granny xola kelib qolmasangiz bo'ldi. Uy, ana shoptoli xola kelyapti, qochdik. Подвал ga qochamiz, suramiz sirpanganski, qochib olganski. Uy. Xola, kelyapsizmi? Xola. Cho'tta xola ko'rinmayapti-yu. Xolajon, qayerdasiz? Shoptol qoqib beraymi, qaqqa beraymi, nima yeysiz? Xola ko'rinmayapti. Tashqaridamikin? Qaraylikda, kelmayaptimi, kelyaptimi? Cho'tta ko'rinmayapti. Xola, ketdingizmi, xola? Voy, shoptol qoqib beraman devdim a. Ketib qolibdi. Endi biz endi boshqa joy topib olamiz, конечно. Bu yerda qidiramiz. Atmosfera endi ko'rib chiqamiz bu yerlarni. Oh. Ko'rinmayapti. Bu yerda qaraymiz, bu yerda nima bor ekan? Xo'sh, qizil narsa yo'q ekan. Bu yerda nima bor? Nima bor ekan? Yo'q, bu yerda ham hech balo yo'q. Man xolabek, nima hech balo qo'ymaysiz? Biron narsa qo'ying menga ham. Qiziq bo'lsa, voy, bu yerda ham bo'shganda. Нормальный narsa qo'ymaydigan xola. Qayerdasiz, xola, endi? Alo. Alo, ko'rinmayapsiz. Nimadir qo'yib qo'yganmisiz biron joyga? Qo'rqdim endi buni odamni. Yaqinda pampersini alishtirdim o'zi. Ana kalit. Nimani kaliti bo'lishi mumkin? Unga boshqa yana joy topib olaylik birinchi. Xo'sh, bu yerlarda nima bor? Bo'sh. Bu yerda ham bo'sh desa bo'ladi. Qiziq narsa yo'q. Shkafimizda nima bor? Hay, xola, bu nima? Sizga bozorlik qilib berish kerakmi? Hech baloyingiz yo'q. Oh, nima bu? Lift ishlaydimi? O, ishlaydi ekan, kerak bo'ladi bizga. Ana, hech balo yo'q hozircha. Uy, сковородка lar bor ekan. Ovqat qilasizmi, xola? Ovqat ko'rinmayaptimi menga? Voy, menga ham ovqat qilmaysiz. Nima bu? Ha, pechka ekan bu. Nima ekan deb tushunmabman. Voy, xolajon, endi qayerlarni qaramadim. Man qaramayapman. Bu yerda hech balo yo'q. Shkaf qolibdi bitta yana mana. Mana shkaf bu yerda ham bo'lmash ekan. Xola, bozorlik qilib kelaverman sizga o'zim. Xola qiylanib ketibdi вообще. Xolaga bozorlik qilib beraylikmi? Shunda 12 ta like mana shu xolani ikkinchi qismi chiqadi. 12 emas, 12 50 ta like. Ha, 50 ta like ikkinchi qismi chiqadi. Xola ham ko'rinmaydi shoptol qo'qa. Ko'p ko'rmasam xolani qo'rqib ketaman. Xola, qaytasiz? Kechalarda yo'q ekan-u. Maytda bormi? Yo'q. Bu yerda hech balo yo'q ekan. Bu yerda qarovdingmi? Qarovdi shekilli. Ana seyf, ana seyf. Pastga kalit tushammikin mana shu seyfga? Yuriladi, pastgacha kalit qaraylik. Xola ko'p, xola lekin kelmay turingda. Kalit ko'p ko'rib olay, tushsa. Tushmasa kelaverasiz. Hozir bandman, kelmang xola bu yerda hozir. Band paytim kelmang desam, xola asabni buzib. Mana shu kalitni olamizda. Olamiz. Kalitni olib, endi ikkinchi etajga chiqib olishimiz kerak. Voy, dod. Oh. Ana ikkinchi etajga kalit tushdi, bo'ldi bunga. Voy, tushmayapti. Nima tushmadi? Tushmayapti чё-то. Voy, boshqasini kalitimikan? Voy, xola bizni aldabdi. Xola, aldayapsiz-ku bizni. Aldayapsan-ku, Sardor. Deyish kerak xolaga o'zi. Xolani beti yo'q ekan. Aldar ekan bizni. Xola, sizdan xafa bo'ldim, bo'ldi. 15 sutkaga qamadim. Oy, xola, ey. Uylaringizni mana shunga tushadigan kalit topish kerak. Ey, kalit emas, mana shunga tushadigan seyf topish kerak. Tavba. Xola, qo'rqitganingizdan tilim ham kelishmay qolyapti уже. Qani endi xola qo'ygan seyf. Qayerqa qo'yganingizni aytsangiz, qiynab yurmasdim xola, qiynalib yurmasdim. Tavba, odamni ham shunaqa qiynaysizmi, xola? Uy, ana kalit qo'ygan joyi qayoqqa? Tomni ham yangilab berasiz sizga. Xola, qo'rqmang, hammasini yangilab beraman. Maytdan qochib olaydi, sizga hamma narsani yangi qilib beraman, xolajon. Qayoqqa unchaga narsa topish kerakda endi. Ana mana shu shekilli, ana tushdi. Nima bu endi, nimaniki? Nimaniki? Eshikniki bu, ha, eshikniki haliqa. Eshikni rechagi bu, ha. Ko'chaga chiqib qo'yib qo'yaylik kichikana buni. Xola, kelib qolsangiz, lekin qarang-da, qarang-da. Uy, ana nima bo'ldi? Xolani tuzog'iga tushib qolibmiz. Voy, bunaqa joyga ham tuzoq qo'yasizmi, xola? Esingiz yo'q ekan. Uyingizni sichqon bosib ketdimi? Sichqon deb o'ylayapsizmi meni? Sichqonga o'xshatyapsizmi? Voy, ana xola, shoptol xola kelyapti. Qoch! Qoch! Qoch, Behruz, qoch! Uy, ana kelyapti hali ham. Xola, qo'ya oling, kelmay qo'ya oling, boshqa uyingizga kirmay qo'ya olaman. Qochib olay, uyingizga o'zi kirmoqchi emas edim. Xola, qoching, kelmayapsizmi? Qanisiz, xola? Qo'rqitib endi bunda to'xtab qolib. Xolajon, qanisiz? Shoptolg'oq xola, qayerdasiz? Bunaqa qo'rqitmang odamni. Qanisiz, xola? Ey, xola. Odamni bunaqa qo'rqitmaydi-da. Oh, ko'rinmayapti xola. Qani? Voy, ana shoptoli qoq ekansiz, xola, bilib oling, bilib qo'ydim. Eshik qulfganda qochib ketdim. Uy. Xola, kelmay qoling. O'zingizni qiynab. Uy. Uy, xolajon, qoching, tegmang, kelmay qo'ying, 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 qo'ying. Voy, xola, ey, nima mendan nima topasiz, ey? Uf, xola. Uy, kelyapsizmi? Qo'ying, xola, nima qilasiz meni? Sariq kasal bo'lganman, men maza qilib yonmaysan meni. Odam xolamisiz? Xolalar yaxshi bo'lasiz deb eshitganman men. Siz bunaqa xolalar emasmisiz? Voy, xola, ey. Ko'rinmay qoldi. Qani, xola? Man qo'yib qo'yaylik joyiga avval. Joyiga qo'yib qo'yaylik, keyin xolani qidiramiz. Xola, qaytasiz? Odamni qo'rqitib endi mana uyga kirib ketmadingizmi ishqilib? Qanisi, xola? Tushirib qo'ychi buni, tushirib qo'ya olaylik. Keyin xolani qidiramiz. Ketdik, xola. Qanisiz? Xola! O, xola. Chiqing-da endi. Xola. Uy. Ah, uyda ammo eshikni ochib kirib ketibdi-yu, qulfi edi. Kalitni menga berganingizda men o'zim kirasdim. Bo'ldi, endi nima qilishimiz kerak? Boshqa zapchastlarni topib, boshqa narsalarni topib kirib ketish kerak. Xolam deb tilimga ham kelishmayapti. Uy, uy. Uy, xolam deb miyam ham charxlanib ketyapti уже. Uy, bu yerda nima bor? Mashinani ichida. Hech balo yo'q ekan. Xola menga hech balo qo'ymabdi. Xola yaxshi ko'rmaydi ekan meni. Xola, xafa qildingiz, bo'ldi. Bilib qo'ydim, xola. Tepaga chiqaylik, nima bor ekan tepalarda. Tepaga chiqmadi rostdan. Xola, qaytasiz, bu yerda yo'qmi? Bo'ldi. Shu yerda yo'qmisiz, bo'ldi. Ikkinchi etajda yo'qmisiz? Ha, xolamsiz-da o'zim. Uy, ana. Xola, ey, odamni qo'rqitmang buni. Uy, ana kelyapti xola, qoching, qoching. Xola, qoching, shoptol qoching, xola. Kelmay qo'yavering. Xolajon, yo'q. Bunaqa qilmang-da, xola. Voy, voy. Ma, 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 ma. Mana shoptol qop ketdi. Kelyapsizmi? Qolib ketibsiz debman, xola, buncha sekin yurasiz. Ukam ham sizdan tez yuguradi, xola. Mana kirib olaylik bo'lmasa, xola. Nima qochib ketding deb 2 soat jovraydi. Xola, tezroq o'tib keting-da. Chiqib yuboraman men qo'rqqanimdan unda. Voy dod, xola odamni aynityapsanmi, ishona oling. Voy xola. Tezroq chiqing, shoptol qoqqa. Mana shoptoli yeysizmi? Shoptol olib beraymi xola? Voy ana. Qani? Ko'rdimmi? Ana, ha, ana. Mana shoptoli xola, xayr, bo'pti xola. Bo'pti, uyingizni tozalab qo'yaman men hozir. Siz ketavering. Ovqatingizni qilib yeyavering. Men uyingizni tozalab qo'yaman, ketdik. Mana nima? Ha, yopiq ekan. Voy dod, tuzoq qo'ydingizmi bu yoqqa? Xola, zerikib berdingiz, mana shu tuzoq qo'yaverib. Men zerikib ketdim tuzog'ingizdan, ey. Ketdim, ey. Bo'ldi, xola, xafa qildingiz. Ketdim men. Tepada. Ketdi endi ikkinchi etajga. Ketdi ikkinchi etajda, bu yerda hech bola topmadim. Ikkinchi etajga let's go. Bu yerda nima bor? Bu ana metrodiki bu. Ha, kerak emas, eshikni ochyapmiz u biz. Ha, kerak emas, eshikni ochyapmiz. Eshikga narsalar qidirish kerak endi bu. Bu yerda hech balo yo'q ekan. Bu yerni qaradik. Ha, bo'ldi, bu yerni qarab chiqibmiz. Ikkinchi etajga ketdik. Xola, yo'qmisiz? Qarang, lekin kelib qolsangiz uraman. Mana buni ishlatsa bo'ladimi? Ishlamaydi ekan bu ham. Pullimisiz hamma? Xola, o'zi pulingiz yo'q. Uyingizni remont qilib beraman deyapman. Hammasini ishlamaydigan qilib qo'yibsan xola. Betingiz yo'q ekan xola, to'g'risi. Детдом ga berib yuboraman yaqinda xola sizni. Chiqaylik endi tepaga. Ikkinchi etaj bo'lsa, uchinchi etajga chiqamiz, ketdik. Bu uchinchi etaj bo'ladi. Oyog'im ham qaltirayapti, xola sizni deb. Tomda nima bor endi eng qizig'i? Arzigulik narsa bormi yo'q? Ichi hop. Nima bor? Mo'rida nima bor? Bu yerda hech balo yo'q. Hech baloyingiz yo'q ekan, ey. Mah, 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 qarg'a, mah. Voy, tishlaydi ekan bu. Esi yo'q qarg'a ekan. Pastda yo'q xola. Mana Slendrinani qanaqasi shekilli. Инвалидный кресло si. Инвалидный o'rindig'i. Slendrina ham yaxshi qiz edi, esi yo'q. Xola yaxshi tarbiya bermaganda. Xolani esi yo'q. Voy xola, so'kaman sizni. Ana belanchik. Qimirlaydi ekan, voy dod. Soati nima kerak ularga? Va ana qo'g'irchoqni urib yubordim bexosdan. Ya bo'pti, ketdi, liftdan pastga tushib olaylik-da. Qani tush, ishla. Ana ketdik, birinchi etajga tushishimiz kerak biz. Xo'sh, birinchi etajga tushib olamiz. Bu yerda hech balo yo'q. Birinchi etajga tushib olish kerak. Xola bo'lmasa bo'ldi. Ketdi, endi darrov tushib ketamiz. Voy xola, xola, xola. Yo'q. Endi nima keragi bor edi xola sizga bu? Voy, bo'pti, endi shart bajaramiz. Let's go unda shart bajarishga.